9 insanımız bugün Xudo xohlasa, 700 odam xizmatdamiz. Aka soliq jarayoni boshlandi. Ko'rib boraverasizlar. Bir fayzda to'y bo'lsin Xudo xohlasa. Minakey. Bizning tanlov Miltiam. Skvoznakmi? Skvoznakmi? Yenglar. Og'zingga masangdak. Og'zingga masangdak nosing tushmasin. Брат aroq bilan urishga o'xshaydi, shisha bilan. Shishasini eng qarshi qo'li bilan urdi. Kelasi kesiladi. 2 metre 2 yo'q. Mana SMM xizmati ham shu yerda. Kamerada albatta bir istoriya aytib beradi bolalar. Amirbek aka tarafda. Assalomu alaykum, kech kattalar, yigitlar kasbida korizdan baraka topasizlar, hormanglar. Rahmat katta, assalomu alaykum. Joningiz sog' bo'lsin. Vallahi tayyorlanib turibdi startda. Operatsiya qilib boshladilar hozir. Ha, endi keling, keling. Kech qolib qilsan sen, Umesh. Ortiq qonun bo'lmasin. 7 qonun bo'lsin. Ya, yangi. Tikilokka shunday bo'lgan. Hozir undan o'tadi. Kimda bor? Kimda bor? Endi chiqib boshladilar. 38 odam bormi? Привет, ребята, привет. Как дела? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Hammaga hormanglar. Bor bo'ling o'zingizdan. Assalomu alaykum, bo'g'irlar. Charchamanglar, ishlaringizga omad. To'ydan boshingiz chiqmasin. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat katta. Layklar bosib podashga turasizlar. Operatsiya boshlandi. 700 odam operatsiya etamiz hozir, Xudo xohlasa, tan bilan. Веселый у вас там, да, у нас веселый. Саша, это Румыния. Румыния. Привет. Вот, там birinchi partiyam bor, mana bir eksklyuziv atali. Gömme yaxshimi rus? Pastirovka bilan gömme ovqatni, gömme. У нас так подача сегодня. Как вам? Здравствуйте, что-то вы там, у нас свадьба сегодня, у нас 700 человек. Вот, harmanglar nima pishdi? Asal kotlet, karam go'sht. Yanında yana ketchuplar, ramazonlar, mashinalar va yana piyozlar bilan mozlatib tishlab yuboradilar. Mayli, mayli. Очень шикарная, спасибо. Endi o'zing yeganingni ko'rdingmi? Вот. Спасибо. Ekranni 2 marta bossangiz avtomatik like bosadi. Likelar bilan podдержка tursangiz xursand bo'lamiz. Shatletki. Yurak avtomatik yurak qo'yamiz. Ekranni 2 marta bossa yurak avtomatik qo'yiladi. Bir dona podpiska bosib beramiz. Qaysi restoran bu aka dedi. Qaysi restoran bu aka dedi. Restoran Oqsaroy degan. Xorazmda Oqsaroy restorani. Number 1. Номер 1. Number 1, number 4 dedi. О, так, мне уже аппетитно, мне уже аппетит открыто. Приятного тогда. Ha, yaxshi, молодец. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Bu o'rta qozonda karam do'lma bor. Bu qozonda kotlet, u boshidagi qozonda birinchi qozonda go'sht bor. Qozon kabob. Bunda yana ukrashinalarni ko'rishingiz mumkin. Ne gap so'z? Slabiy bugun, slabiy bugun, slabiy. Ha? Hey. Yanında ketib turibdi. Hozir beriladi 5 minutda Xudo xohlasa. Charchamanglar, ishlaringizga rivoj, rahmat, sog' bo'ling. Ketib turibdi.